Salom hurmatli tomoshabinlar. Bu galgi rolikda sizlarga O'zbekiston xalq artisti, marhum aktyor Hamza Umarovning hayoti va ijodi haqidagi ma'lumotlarni taqdim etamiz. Hamza Umarov 1925-yil 17-dekabr sanasida Farg'ona viloyatining Qo'qon shahrida tug'ilgan. Aktyor 1943-yilda o'z xohishi bilan armiyaga borgan va 2-chi jahon urushida qatnashgan. 1944-yil esa urushda olgan og'ir jarohat sabab O'zbekistonga qaytgan. 1946-yildan u O'zbek film qoshidagi aktyorlar studiyasida ishlay boshlagan. Keyinroq Toshkent teatr va rassomchilik san'at oliygohining aktyorlik bo'limida tahsil olgan. O'qishni tugatgach, Muqimmi nomidagi O'zbek davlat musiqali drama teatrida o'z faoliyatini boshlagan. Ushbu teatrdagi faoliyati davomida Hamza Umarov 50 dan oshiq spektakllarda turli obrazlarni yaratgan. Bu aktyor shuningdek 60 dan oshiq filmlarda suratga tushgan bo'lib, ular orasida Mahallada duv-duv gap, Chinor ostidagi duel va Shumbola kabi filmlardagi rollari bilan tomoshabinlarning mehrini qozongan. Hamza Umarov dublyaj san'atining mohir ustasi sifatida ham xalqimizga yaxshi tanish bo'lib, faoliyati davomida 4000 ga yaqin filmlar dublyajida qatnashgan. O'zining ko'p yillik faoliyati orqali 1967-yilda O'zbekiston xalq artisti unvoni, 1970-yilda esa Hamza nomidagi davlat mukofoti bilan taqdirlangan. Shu bilan birga aktyor 2-chi jahon urushi qatnashchisi sifatida bir necha orden va medallar bilan ham mukofotlangan. Aktyorning shaxsiy hayoti haqida. Hamza Umarovning 3 nafar farzandi bo'lib, ular orasida Shuhrat Umarov otasi kabi aktyor bo'lgan. Ushbu aktyor otasi Hamza Umarov bilan birgalikda bir necha filmlarda ishtirok etgan. Hamza Umarov 1987-yil 27-noyabr sanasida 62 yoshda olamdan o'tgan. Aktyorni Toshkent shahridagi Chig'atoy qabristoniga dafn etilgan. Hamza Umarov garchi hozirda hayot bo'lmasa ham, o'zi yaratgan betakror rollari bilan muxlislarning qalbida bir umr bor hayot yashaydi. Azizlar, kanalga obuna bo'ling va rolik yoqqan bo'lsa, unga like orqali baho berib o'ting.